Так. Mana graduslarini to'g'irladik. Котёл imiz разрешенный бак. Так, stabilizator ishlayapti mana. Motor ishlayapti, sirkulyatsion motorimiz ishlayapti. Birinchi so'rga qo'yib qo'yganmiz. Termostat тёплый пол ga 40 ga qo'yib qo'yganmiz. Mana тёплый пол ga ketyapti. Issiq suv ketyapti. Mana ilib sekin qaytib kelyapti. Hali aylanish kerak, тёплый пол birdan isib ketmaydi. Так. Ulangan hamma narsa. Давление miz 1.4. Отопление lar issiq. Suvlarni ulaganmiz sho'rishdan keyin. Так, bular hammasini ko'rib chiqdik. Issiq. Issiq. Установка qilib bo'ldik. Xudo xohlasa inshaalloh hammasi yaxshi. Так, краник lar qo'yilgan, обратный klapanlar qo'yilgan. Pastga обратный klapan qo'yilgan. Так, kelyapti, aylanyapti. Tushyapti 40 gradus, 60 gradusgacha. Miyasi 60 gradusgacha. Ko'paytiraverasiz. Mana 45, 50, 55, 60 ta yashga tushadi. Masalan, 40 ga qo'yib qo'ysangiz, 40 ta avtomatik o'zi регулировка qiladi. Тёплый bo'ldi. Biz birinchi скор ga qo'yib qo'yganmiz. Birinchi скор ishlayapti пока. Клеёнка larni olib boshqa joyga qo'yishimiz kerak. Suv bo'lib ketdi, boya to'ldirganimizda ishlagandik. Ularni olamiz, boshqa joyga qo'yamiz. Birinchi скор da ishlayapti sirkulyatsion motorimiz. Mana shu. Ishimiz. Bo'ldi. Rahmat hammaga.